Davlat xavfsizlik xizmatining Namangan viloyati bo'yicha boshqarmasi xodimlari tomonidan viloyat iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamenti hamda ichki ishlar boshqarmasi bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbirda ko'p miqdordagi qalbaki xorijiy valyutalarni o'tkazishga uringan shaxslar ushlandi. Xususan Namangan-Toshkent yo'nalishida harakatlanayotgan Toshkent viloyatining Chinoz tumanida yashovchi 1978-yilda tug'ilgan shaxs boshqaruvidagi Honda rusumli avtomashina Pop tumani hududida to'xtatilib, ko'zdan kechirilganda unda qalbaki 4000 AQSh dollari borligi ma'lum bo'ldi. Tergovga qadar tekshiruv davomida u mazkur qalbaki valyutalarning kelgusida sotish maqsadida Yangi Qo'rg'on tumanida yashovchi 1971-yilda tug'ilgan muqaddam sudlangan fuqarodan 2200 AQSh dollariga sotib olganligi aniqlandi. Sonra tezkor tadbir davom ettirildi va Yangi Qo'rg'on tumanida yashovchi fuqaro qalbaki 5400 AQSh dollarini haqiqiy 3000 AQSh dollariga ayirib boshlagan vaqtida ushlandi. Aniqlanishicha, u Turkiya davlatida tayyorlangan ushbu qalbaki valyutalarni Qirg'iz Respublikasidagi jinoiy sheriklaridan olib kelgan. O'tkazilgan tezkor tadbir natijasida jami 9400 qalbaki AQSh dollari ashoviy dalil sifatida olindi. Hozirda mazkur fuqarolarga nisbatan Jinoyat kodeksining 176-moddasi 2-qismi B va V bandlari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda.